institutimizning tikuv buyumlar texnologiyasi va raqamli injiniring kafedrasi, shuningdek nogironlarni reabilitatsiya qilish va protezlash milliy markazi hamkorligida tadqiqotlarimiz natijasida nogironligi bo'lgan shaxslar uchun maxsus erkaklar sarochkasi ishlab chiqildi. Yechib kiyishga qulayligi tarafdan, shuningdek ergonomik jihatdan harakatlar davomida qulaylik yaratish maqsadida orqadan xuddi raspashonkaga o'xshab kiyib yechishi uchun maxsus yaratilgan bu sarochkamiz. Shuningdek, shimimizda ham qarovchilarni o'tirgan holatda yechib kiyintirishlari uchun ham yonlarida zamoklar qilib, mana yechib kiyishlarida qulayliklar yaratilgan. Bu kiyimlarimizni aprobatsiya jarayonida Nurtex korxonasi va shuningdek Bahor kichik korxonasida hamkorlikda ishlab chiqilib, nogironligi bo'lgan shaxslar yaqinlariga topshirildi. Nogironligi bo'lgan shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash markaziga ham aprobatsiyadan o'tkazish uchun bemorlarga hadya sifatida berilgan. Bu mahsulotlarimizni mahalliy xomashyodan ishlab chiqarish natijasida import mahsulotlarini o'rnini bosuvchi tannarxi 2-3 baravar pasayishi hisobiga iqtisodiy samaradorlikka erishishimiz mumkin. Hurmatli tadbirkorlar va ishlab chiqaruvchilar, sizlar bilan hamkorlik qilishga tayyormiz.